Tezkor xabar. O'zbekistonning 9 viloyatida istiqomat qiluvchi aholi ogohlantirildi. O'zbekistonda 16-maydan 22-may kunlarigacha ogoh bo'ling. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Aziz vatandoshlar, sizlarga registratsiya uni prodliniya qilish ininin trudovoy dogovor uvidomliniya xizmatini taklif qilamiz. Registratsiya podvijdeniyasi bilan har bir yarim oyda tekshirib beriladi. Registratsiyani sizga metrogacha yetkazib berish bepul. Hoziroq qo'ng'iroq qiling, muammolardan xalos bo'ling. Diqqat qiling, O'zgidrometning xabar berishicha joriy yilning 16 va 22 may kunlari kutilayotgan kuchli yomg'irlar yog'ishi sababli O'zbekistonning tog'oldi va tog'li hududlarida sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Sel suv toshqinlari yuzaga kelishi mumkin bo'lgan hududlar ro'yxati: Qashqadaryo viloyati Yakkabog', Dehqonobod, Chiroqchi, Ko'kdala tumanlarida. Surxondaryo viloyati Sariosiyo, Uzum, Oltinsoy, Dinov tumanlarida. Samarqand viloyati Urgunt, Samarqand, Bulung'ur, Nurobod, Qo'shrobod tumanlarida. Navoiy viloyati Qatirchi, Navbahor, Nurota tumanlarida. Jizzax viloyati Zomin, Baxmal, G'allaorol, Sharob Rashidov tumanlarida. Toshkent viloyati Ohangaron, Bo'stonliq, Parkent, Piskent tumanlarida. Namangan viloyati Pop, Kosonsoy, Chortoq tumanlarida. Farg'ona viloyati So'x, Shohimardon, Farg'ona, Beshariq tumanlarida. Andijon viloyati Asaka, Jalaquduq, Qo'rg'ontepa tumanlarida sel suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Tog'oldi va tog'li hududlarda istiqomat qiluvchi fuqarolardan dam oluvchi hamda tog'li hududlarda harakatlanuvchi haydovchilardan ehtiyotkorlik choralarini ko'rishlarini so'raymiz, deyiladi O'zgidromet xabarida.